Tanlash imkoni bor. Пустой chiqdi-yu. Пустой chiqdi mana birinchi marta. Aka, assalomu alaykum. Sovg'ali o'yin ketyapti debdi, ishtirok etib ko'rasizmi? Aka, atir yashirilgan, atir sepasizmi? Chetga oling. Aka, bizada sovg'ali o'yin ketyapti. Hop, hop. Bittasi пустой, uchtasi sovg'a yashirilgan. Agar пустой tushsa xafa bo'lmaysiz, to'xtagan vaqtingizga rozi bo'lasiz. Hop, mana chilimiz. Tanlash imkoni bor. Пустой chiqdi-yu. Пустой chiqdi mana birinchi marta. Bular endi shuncha to'xtab hurmat qilganlari uchun yana bitta imkon beramiz sizga. Karmon. Karmon sizga Gentleman brendidan karmon hadya. Rahmat. Rahmat, charchamang.